Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar. Musiqa madaniyati darsimizni boshlaymiz. Bugungi suhbatimizning mavzusi vatanimizni madh etamiz deb nomlanadi. Vatan bu ajdodlar maskani, el yurt, xalq voyaga yetgan, uning tili, tarixi, madaniyati, urf-odatlari, qadriyatlari chinakamiga shakllanib, o'sib, kamol topib borayotgan zamindir. Hurmatli o'quvchilar, yil bo'yi biz siz bilan o'zbek xalq musiqasi haqida suhbatlashamiz. Bugungi mavzuimiz vatan haqida ekan, keling vatan so'ziga ta'rif beramiz. Xalq deganda siz nimani tushunasiz? Xalq davlatning fuqarolarini xalq deyish mumkin. Siz, men, oilamiz, do'stlarimiz bu xalqdir. Xalqning bir bo'lagidirmiz. Xalq deganda yana ko'pchilikka nisbatan ham aytilsa bo'ladi. Chunki bitta odamni xalq deyish to'g'ri bo'lmaydi. Yana bir ma'nosi xalq deganda biz bir maqsadda vatan uchun o'z hissasini qo'shayotgan insonlarni xalq deyishimiz mumkin. Mana qarang, yer sharida juda ham ko'p davlatlar bor. Har bir davlatning o'zining urf-odatlari, o'zining milliyligi va o'zining tarixi bor. Har bir davlatlar bir-biridan davlat ramzlari bilan farqlanadi. Davlat ramzlariga esa bayroqlar, mana turli davlatlarning turli bayroqlari, tamg'alar va madhiyalar kiradi. Bizning O'zbekistonimiz ko'p millatli xalq. Millat bu insonga otadan farzandga beriladigan meros. Millatni hech kim tanlamaydi. Bizning O'zbekistonimizda turli xil millat vakillari O'zbekistonni mening vatanim deb ayta oladi. O'zbekistonning o'z ramzlari bor. Diqqatingizni bizning tamg'amizga qaratmoqchiman. Tamg'amizda yer usti boyliklarimiz, paxta va bug'doy ramzi. Markazda esa qanotini yozib, quti bizni tinchlik va osoyishtaligimizni asrayotgandek humo qushi tasvirlangan. Ufqda quyosh nur sochmoqda. Dar haqiqat, bizning O'zbekistonimiz ser quyosh o'lka. Har tong quyosh jilmayib boqadi. Bayrog'imizning ranglari ham turlicha va ular har biri o'z ma'nosiga ega. Masalan, yashil rang bu bizning bepoyon dalalarimiz, qir adirlarimiz. Oq rang esa xalqimizning oppoq qalbidek ramz bildiradi. Moviy rang bu musaffo osmonimiz, undagi oy va yulduzlar yil va 12 oyni tasvirlagan. Albatta siz O'zbekiston madhiyasini bilasiz va uni mualliflarini ham bilasiz. O'zbekiston davlat respublikasining madhiyasini she'rini shoirimiz Abdulla Oripov, musiqasini esa Mutal Burxonov yozganlar. Hozir biz siz bilan keling har bitta so'zlariga ahamiyat berib, ozgina madhiyamizni o'rganamiz. Birinchi va naqora qismini. Ana undan keyin to'liq hammasini kuylaymiz. Marhamat. Demak, o'quvchilar, so'zlariga diqqatli bilan ahamiyat bering. Birgalikda o'rganamiz. So'zlari: Ser quyosh xur o'lkam elga baxt najot. Kuyi bilan mana bunday ijro etiladi. Ser quyosh xur o'lkam elga baxt najot. Barakalla o'quvchilar. Keyingi misrasi: Sen o'zing do'stlarga yo'ldosh mehribon. Kuyi bilan mana bunday bo'ladi. Sen o'zing do'stlarga yo'ldosh mehribon mehribon. Barakalla. Keyingi so'zlarni diqqatli bilan eshitamiz. Yashnagay to abad ilmu fan ijod. Birgalikda musiqa bilan Yashnagay to abad ilmu fan ijod. Barakalla. Davomini eshiting. Shuhrating porlasin toki bor jahon. Qaytaramiz birgalikda. Shuhrating porlasin toki bor jahon. Barakalla. Endi naqoratida juda ham toza qilib
yuqoridan olishga harakat qilamiz. Eshitamiz. Oltin bu vodilar. Mana endi siz birgalikda kuylab ko'ring. Oltin bu vodilar. Keyingi misrani iloji boricha yumshoqroq, iloji boricha ko'ngildan chiqarib aytishga harakat qiling. Jon O'zbekiston. Marhamat, endi siz bilan birgalikda. Jon O'zbekiston. Barakalla. Davomini eshiting, endi g'urur bilan mag'rur kuylaymiz. Ajdodlar mardona ruhi senga yor. Marhamat, birgalikda. Ajdodlar mardona ruhi senga yor. Barakalla. Ulu xalq qudrati jo'shurgan zamon. Qaytaramiz. Ulu xalq qudrati jo'shurgan zamon. Olamni mahliyo aylagan diyor. Birgalikda kuylaymiz. Olamni mahliyo aylagan diyor. Barakalla. Hurmatli bolajonlar, mana endi keling birgalikda o'rnimizdan turgan holda qo'limizni ko'ksimizga qo'yib mag'rur, g'urur bilan ijro etsak. Marhamat. Aziz bolajonlar, dars boshida aytganimdek, 4-sinfda biz siz bilan o'zbek xalq musiqasi haqida suhbatlashamiz. Respublikamizning barcha hududlari o'zining milliy liboslariga, xalq an'analariga va xalq musiqasiga ega. Barcha xalqlar ham o'z milliy an'analarini saqlaydi. Bunga bizda O'zbekistonda o'tkaziladigan shartaronalari musiqiy festivali namuna bo'la oladi. Shartaronlar festivali 1997-yildan ilk bor o'tkazilgan va har 2 yilda Samarqand shahrida o'tkaziladi. Yosh avlodni tarbiyalashda milliy va dunyoviy mumtoz musiqalar asosida ulkan ishlar olib borilmoqda. Musiqa ijodiyoti ikki yo'nalishda, ya'ni xalq musiqa ijodiyoti
va kompozitorlik musiqa ijodiyotida shakllangan. Ikkalasining farqi bor. Kompozitor bu butun umrini musiqa yaratish uchun bag'ishlagan kasb egasidir. Xalq ijodiyoti deb muallifi noma'lum asarlarga aytilar ekan. O'zbek xalq aytimlari juda ham turlari ko'p, lekin shunga qaramasdan ularni biz 3 turga bo'lishimiz mumkin. Mehnat aytimlari mehnat jarayonida yaratilib va mehnat jarayonida ishlatiladigan aytimlarga aytiladi. Keyingi aytimlar esa marosim aytimlari, bizning bayramlarimiz, to'ylarimizda ijro etiladigan aytimlar kiradi. Keyingi turi esa bu mavsumiy, ya'ni ma'lum bir muddatda faqat ma'lum bir sharoitda etiladigan aytimlarga aytiladi. Hurmatli o'quvchilar, musiqa savodxonligi bilan ham tanishib o'tamiz. Xalq qo'shiqlari juda ham sodda, yengil eslab qolish mumkin bo'lgani uchun ularning shakli band va naqorat shaklida bo'ladi. Band va naqorat shakli qo'shiqchilikka xos xususiyat. Qo'shiq bu she'r va kuyning yig'indisi hisoblanadi. Qo'shiqda bandlar bu so'zi o'zgaradigan lekin kuyi o'zgarmaydigan qismlar, naqorat esa so'zi ham kuyi ham o'zgarmaydigan qismlarga aytiladi. Hurmatli o'quvchilar, biz sizlar bilan hozir uchala qiz qo'shig'ini tinglaymiz. Marhamat. Ana undan keyin birgalikda o'rganamiz. Ketdi bu video bo'ladi. Videodan keyin nima? Men o'tirishim kerakmi yoki o'tirmayman? O'rgataman deb bularga. O'rgatasiz. Bu narsada deb Bolajonlar, tinglagan qo'shig'ingiz sizga yoqdimi? Barakalla. O'rganishni xohlaysizmi? Marhamat. Bolajonlar, ekranda qo'shiqning so'zlari turibdi. Ko'rganingizdek, u band va naqoratlardan iborat. Keling, hozir birinchi qismni eshitamiz. Keyin birgalikda takrorlaymiz. Marhamat. Uchala qiz chiqdi ariq bo'yiga, uchala qiz chiqdi ariq bo'yiga. Bolajonlar, ahamiyat bergan bo'lsangiz, birinchi misra 2 marta takrorlanar ekan. Marhamat, endi birgalikda kuylaymiz. Uchala qiz chiqdi ariq bo'yiga, uchala qiz chiqdi ariq bo'yiga. Naqoratni eshitamiz. Bir lola, bir sumbul, bir gul, bir lola, bir sumbul, bir gul. Endi birgalikda kuylaymiz. Bir lola, bir sumbul, bir gul, bir lola, bir sumbul, bir gul. Barakalla. Endi ikinci satrga, ikinci qismiga o'tamiz. Endi qizchalarning ta'rifi beriladi. Eshitamiz. Eng kattasi chakkasiga gul taqqan, gul taqqan. Eng kattasi chakkasiga gul taqqan, gul taqqan. Endi birgalikda kuylaymiz. Marhamat. Eng kattasi chakkasiga gul taqqan, gul taqqan. Eng kattasi chakkasiga gul taqqan, gul taqqan. Barakalla. Naqoratni birgalikda kuylayveramiz. Marhamat. Bir lola, bir sumbul, bir gul. Bir lola, bir sumbul, bir gul. Barakalla. Keling, endi 3-chi qismni ekranga qarab birgalikda kuylaymiz. Kuyini eslab qoldingiz degan umiddaman. Marhamat. O'rtanchasi etak, etak gul tergan, gul tergan. O'rtanchasi etak, etak gul tergan, gul tergan. Bir lola, bir sumbul, bir gul. Bir lola, bir sumbul, bir gul. Barakalla. Mana endi 4-chi qismida esa marhamat, o'zingiz kuylab ko'ring. Eng kichik singilcha haqida suhbat bo'ladi. Bolajonlar, endi so'nggi qismini birgalikda kuylaymiz. Eng kichigi endi to'ldi 6-ga, 6-ga. Eng kichigi endi to'ldi 6-ga, 6-ga. Bir lola, bir sumbul, bir gul. Bir lola, bir sumbul, bir gul. Barakalla bolajonlar. Keling, endi qo'shiqni boshidan oxirigacha birgalikda kuylab ko'ramiz. Kirish qismini eshitamiz va kuylaymiz.
Uchala qiz chiqdi ariq bo'yiga, bo'yiga. Uchala qiz chiqdi ariq bo'yiga, bo'yiga. Bir lola, bir sumbul, bir gul. Bir lola, bir sumbul, bir gul. Kattasi chekkasiga gul taqqan, gul taqqan. Eng kattasi chekkasiga gul taqqan, gul taqqan. Bir lola, bir sumbul, bir gul. Bir lola, bir sumbul, bir gul. O'rtanchasi etak etak gul tergan, o'rtanchasi etak etak gul tergan, gul tergan. Bir lola, bir sumbul, bir gul. Bir lola, bir sumbul, bir gul. Eng kichigi endi to'ldi oltiga, oltiga. Eng kichigi endi to'ldi oltiga, oltiga. Bir lola, bir sumbul, bir gul. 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 Barakalla bolajonlar. Sizlarga qo'shiq yoqdimi? O'rganib olgan bo'lsangiz, men xursandman. Endi bolajonlar, mustaqil bajarish uchun topshiriqni yozib oling. O'zbekiston Respublikasining davlat madhiyasini ifodali ijro eting. Va bugungi o'rgangan yangi qo'shig'imiz Uchala qiz so'zlarini yodlang. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi ko'rsatuvlargacha xayr. Bola canım, ana endi sen derslerini mustaqil o'rganishing uchun turli video dersler internet tarmog'ida joylandi. Mana, qaragin. Edu Market, Online Maktab, Uz Khan Akademiya. Ayjon, ayjon, televizorda dars mashg'ulotlari boshlandi. Hozir chiqamiz. Derslerim ham tugadi. Barakalla. Burxon? Labay Oyjon. Kela qo bola. Derslaring ko'p bo'ldimi? Ana endi kitob o'qiymiz. Oyjon, keling bugun she'r eshitaylik. Juda yaxshi fikr. Qani, kela qo. Kitob o'z saytida she'rlarning audiosi bor. Hozir shuni eshitamiz. Farzandlarimizni bilim olish uchun yaratilgan imkoniyatlardan unumli foydalanaylik. Ularda kitobga bo'lgan mehrni kuchaytiraylik. Zero farzandlarimiz bu bizning kelajagimizdir. Assalomu alaykum hurmatli ota-onalar va aziz o'quvchilar. Tasviriy san'at darsimizni boshlaymiz. Bugungi mavzu tasviriy san'at turlari va janrlari. Demak, hurmatli o'quvchilar, tasviriy san'at 3 turga bo'linadi. Bular grafika, rang tasvir va haykaltaroshlik turlari. Grafika. Grafika so'zi yunonchada yozaman, chizaman degan ma'noni bildiradi. Grafikada tasvirlar tush yoki oddiy qalam bilan ishlanadi. Rang tasvir turi. Rang tasvir tasviriy san'atning eng jozibali va ta'sirli turidir. Unda rassomlar bo'yoqlar vositasida o'z asarlarini yaratadilar. O'zbek rassomi Qosimovning Do'stim portreti rang tasvirda mahorat bilan tasvirlangan.
va Nikolay Qaraxanning Oltin kuz asari rang tasvirida juda ham chiroyli tasvirlangan. Haykaltaroshlik turi. Haykaltaroshlik bu san'at ko'rinishiga qarab dumaloq va qavariq haykallar yaratish turiga bo'linadi. Haykaltarosh Ilhom Jabborovning Amir Temur haykali dumaloq haykallar turiga kiradi. Chunki bu haykallarni biz aziz o'quvchilar har tomonlama aylanib ko'rishimiz mumkin. Inson obrazining bosh qismi yoki beligacha tasvirlangan haykallar byust deb ataladi. Hurmatli o'quvchilar, mana Jaloliddin Mirtojiyevning Ibn Sinoga atalgan ishlagan byusti. Bu haykal Belgiyaning Kartrek shahrida o'rnatilgan. Relief qavariq haykallar esa yuzaga bo'rttirib ishlangani uchun faqat bir tomondan ko'rishga mo'ljallangan bo'ladi. Haykaltarosh Krimskayaning Respublika xoreografiyaga ixtisoslashtirilgan maktab-internat peshtoqidagi barelief haykali. Relieflar esa o'z o'rnida gorelief va bareliflarga bo'linadi. Gorelief yuzaga yopishtirilgan holda nisbatan bo'rttirib ko'rinishi, hatto biron-bir bo'lgan dumaloq haykal darajasida ham bo'ladi. Mana namunalarni ko'rib turibsiz, hurmatli o'quvchilar. Demak, goreliefda ko'proq haykallar ko'proq yuzaga nisbatan bo'rttirib ishlanar ekan. Mana namunalarni ko'rib turibsiz. Bareliflar esa yuzaga nisbatan kamroq bo'rttirib tasvirlanadi. Bunga misol tangalar, taqinchoqlar, mana namunalarni ko'rib turibsiz. Hurmatli o'quvchilar, ana endi biz tasviriy san'at janrlari haqida suhbatlashamiz. Tasviriy san'at janrlariga portret, manzara, maishiy janr, tarixiy janr, batal janri, animalistik janr, marinistik janr va natyurmort janri kiradi. Birma-bir ko'rib chiqamiz, hurmatli o'quvchilar. Demak, portret janrida insonning tashqi qiyofasi va uning ichki ruhiyati tasvirlanadi. Quyidagi namunada rassom Muhammad Nuriddinovning ona portreti va o'zbek rassomi Anvar Mamajonovning shohsanam portreti namunaga berilgan. Hurmatli o'quvchilar, mana ushbu ikki namuna bir-biridan qanday farq qiladi? Juda ham to'g'ri. Birinchi namunamiz rang tasvirda ishlangan, ikkinchi namunamiz esa grafikada ishlangan. Va birinchi namunamizda ona bir o'yga tolganlari ko'rsatilgan bo'lsa, ikkinchi portretimizda sho'x, xuchaqchaq portret ko'rsatilgan. Manzara janri. Manzara ma'lum bir joyning ko'rinishi, tasviridir. Manzara janrida rassom tabiat go'zalligini tasvirlash bilan birga inson va tabiat munosabatlarini ham aks ettiradi. Usmon Mamajonovning Oltin kuz asariga e'tibor bering. Asarda Oltin kuz fasli juda ham jozibali ko'rsatilgan rang tasvirda. Ikkinchi manzaramiz Nikolay Qaraxanning Oltin kuz asari. Bu namunalar manzara janriga kiradi. Maishiy janr desa, aziz o'quvchilar, maishiy hayot, turmushdagi voqea, hodisalar aks ettiriladi. Mana masalan, birinchi namunamizda Ortiqali Qozoqovning hovlimizdagi bahor asarlarida hovlidagi uy yumushlar ishlari ko'rsatilgan va rassom Zokir Inog'omovning choy asarida dalada ishchilar ishlamoqda va ayol ishchilarni choyga chaqirmoqda. Tarixiy janrda esa tarixiy biror-bir voqea aks ettiriladi. Bunga misol mana Alisher Aliqulovning Sardoba asarlari, Alisher Aliqulovning Buyuk o'zbek ajdodlarimiz asarlari misol bo'la oladi. Batal janri. Batal janri aziz o'quvchilar, urush, jang maydonlari ifodalanadi. Mana masalan, o'zbek rassomi Alisher Aliqulovning bayroq uchun jang rasmlari batal janriga kiradi. Animalistik janr. Animalistik janrida qushlar, hayvonlar tasvirlanadi. Bu esa bolajonlarning eng sevimli janrlari hisoblanadi, chunki bolajonlar bu janrda o'zlari yoqtirgan hayvonlarni, qushlarni, hattoki multfilm qahramonlarini ham tasvirlashlari mumkin. Mana Alisher Aliqulovning Arg'umoqlar asarlari.
ko'rib turibsiz. Uchar otlar tasvirlangan, juda ham mohirona tasvirlangan. Manieristik janr desa aziz o'quvchilar, suvli manzara tasviri tasvirlanadi. Mana namunalarni ko'rishingiz mumkin. Demak, hurmatli o'quvchilar, bugungi ishimiz animalistik janrga taalluqli ot rasmini ishlash. Sizlar bilan aziz o'quvchilar, bugun ot rasmini ishlash bosqichlarini ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi bosqichimiz bu rasmni qog'ozga to'g'ri joylashtirish, ya'ni komponovka ishini amalga oshiramiz. Hurmatli o'quvchilar, tasvirimizni chizayotganda birinchi biz geometrik shakllardan foydalanib otning sxemasini chizib olamiz. Mana otning qorin qismi oval shaklida, bosh qismi aylana shaklida, bo'yni va oyoqlarni o'zingiz didingizga qarab qaysi harakatga yo'nalayotgan bo'lsa, o'sha harakatni tasvirlab sxemasini chizib olamiz. Va dum qismi. Ana endi bu shakllarni biz yordamchi chiziqlar orqali ulab chiqamiz. Shakllarni. Hurmatli o'quvchilar, chizish jarayonida qalamni botirib ishlamang. Qalamni och rangda ishlashga harakat qiling. Chunki xato qilsangiz, uni o'chirishga to'g'ri keladi. Yordam chiziqlar orqali shakllarni ulab chiqamiz va shunda ot shakli tasviri yuzaga keladi. Demak, oyoqlarni chizayotganda hurmatli o'quvchilar, tuyoqlariga, sonlariga ahamiyat bering. Otning soni baqvatroq, qalinroq bo'ladi. Tuyoqlari ham baqvat keng bo'ladi. Mana son qismini baqvatroq ishlaymiz. Ana endi tanasini chiqarib oldik. Va biz otning qulog'ini, ko'z qismini, og'zini va soch qismlarini chizib olamiz. Va otning turgan joyini aniqlab olamiz. Yordamchi chiziqlarni o'chirib, bo'yash holiga keltiramiz. Yordam chiziqlarimizni o'chirdik. Bo'yash qismiga o'tamiz. Hurmatli o'quvchilar, bo'yash jarayonida sanitariya gigiyena qoidasiga rioya qiling. Va yoningizda albatta bir marta foydalanishga mo'ljallangan dastirmolcha ham bo'lsin. Ana endi biz bo'yash jarayonida birinchi orqa fonidan boshlaymiz. Orqa fonini osmon qismini bo'yaymiz. Hurmatli o'quvchilar, akvarellarni bo'yayotganda suvni ko'proq bering va osmoningiz juda ham chiroyli chiqadi. Hurmatli o'quvchilar, osmon qismini bo'yagandan keyin yer qismiga o'tamiz. Yer qismiga yashil rang beramiz. Avval och rangni berishga harakat qiling, so'ng to'q rangda ishlaymiz. Ot rangni bo'yashda biz sariq, olov rang va jigarrang rangdan foydalanamiz. Mana sariq rangga olov rangni qo'shdim va nomiga jigar rangini beramiz. Avvaliga och rang qilib bo'yaymiz. Ana endi hurmatli o'quvchilar,
Och rangni bo'yab bo'lgach, biz soya, to'q joylarni bo'yashga o'tamiz. Otni turgan qismi to'qroq rang beriladi. Yorug'lik qayerdan tushayotgan bo'lsa, ana o'sha yerga ahamiyat bergan holda yorug' soya joylarini bo'yashga harakat qiling. Hurmatli o'quvchilar, yorug' soya qismlarini bo'yagandan so'ng biz otning sochlariga o'tamiz. Sochlarni bo'yash jarayonida ingichka mo'y qalamni olib, qora chizgilar bilan sochlarini bo'yab chiqamiz. Va otning tuyoqlarini ham qora rangda bo'yab chiqamiz. Ingichka mo'y qalamni olib, uni tik holatda ushlab, chizgilar bilan yuritishga harakat qiling. Mana hurmatli o'quvchilar, soch qismlarini ham bo'yab oldik va so'nggi ishimiz otning chetki kontur chiziqlarini qora rangda chizib chiqamiz. Bu esa tasvirning bizga yaqqol ko'rinishini ta'minlab beradi. Juda ham ehtiyotkorlik bilan bo'yashga harakat qiling. Mana hurmatli o'quvchilar, bugun sizlar bilan biz ot rasmini ishlash bosqichlarini o'rganib oldik. Uyga vazifa ot rasmini chizish va bo'yash. Va yana hurmatli o'quvchilar, nafaqat ot, balki o'zingiz yoqtirgan hayvonlarni ham chizib bo'yashingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling. Xotirani qanday yaxshilash mumkin? Eslab qolish qobiliyati va eng muhimi olingan bilim va tajribani uzoq vaqt davomida yodda tutish, u maktab fanlari bo'ladimi yoki chet tillari bo'ladimi, bu hayotimizda muhim o'rin egallagan. Maktabda darslarni o'zlashtirib turib, uni tezda esdan chiqarish hammamizga ma'lum. Xo'sh, xotira nima o'zi? Keling, ko'rib chiqamiz. Miyamiz o'tilgan ma'lumot va voqealarni eslab qolish qobiliyati uchun javobgardir. Miya qabul qilgan ma'lumotlarni qisqa va uzoq muddatli xotiraga tarqatadi. Ya'ni, yodda tutish muhim va unchalik muhim bo'lmagan narsalarga. Avvaliga ma'lumot qisqa muddatli xotiraga o'tadi va uning uzoq muddatli xotiraga o'tishining eng yaxshi yo'llarini aytib beramiz. Asosiy mazmunni ajrating. Har qanday vazifa yoki mavzuda asosiy ma'no va mazmun mavjud. Avval asosiy mohiyatini bilib oling va umumiy tarkibni to'ldiring. Agar siz chet tilini o'rgansangiz, avval kerakli so'zlarni belgilab oling va ularni yodlang. Ongli ravishda o'qing. Agar siz o'qiyotgan ma'lumotlarning mohiyatini anglasangiz, u holda ma'lumot yaxshiroq yodda qoladi. Agar adabiyotni chet tilida o'qiyotgan bo'lsangiz, avval matnni tarjima qiling. Shu tarzda yanada ko'proq ma'lumot o'rganish va uzoq vaqtgacha yodda saqlab qolish imkoniyati mavjud bo'ladi. Turli mavzularga oid ma'lumotlarni o'rganishga harakat qiling. Doimiy ravishda faqat bir xil mavzudagi ma'lumotlarni o'rganish miyani charchatadi va uning zerikishga olib keladi. O'qishga turlicha yondashib, maktab fanlaridan tashqari boshqa manbalardan ham bilim olishga intiling. Ovoz yozish uskunasidan foydalaning. Agar o'qiyotgan ma'lumotingiz xotirangizda saqlab qolinishi qiyin bo'lsa, unda shu ma'lumotni audio uskunaga yozib olib tinglang. Ma'lumot yoki kitobni audio varianti bo'lsa, uni yuklab olib tinglashingiz mumkin. Shu tarzda miya eshitgan ma'lumotlarni yodda saqlab qoladi. Ketma-ketlikka rioya qiling. Ba'zida hikoyaning boshi va oxirini eslab qolasiz, ammo uning o'rtasidagi nima bo'lgani yodingizdan chiqadi. Matnda ham xuddi shunday bo'lishi mumkin. Shuning uchun har doim so'zlayotgan hikoyadagi harakatlar va so'zlar ketma-ketligini o'zgartiring. Tasavvur qiling. Misol uchun siz tarixiy mavzuni o'qiyotgan bo'lsangiz, o'sha davrdagi odamlar qanday hayot kechirganligini tasavvur qiling. Mavzu va uning vizual qismini birlashtirgan holda shu tariqa hujjatli filmni tomosha qilishingiz mumkin. Farzandlaringizni xotirasini
sifatını yaxşilash bo'yicha tavsiya etiladigan resurslar Edu Market virtual ta'lim platformasidan foydalangan holda xotirani rivojlantirishingiz mumkin. Shuningdek, ta'til vaqti bo'sh vaqtdan samarali foydalanishi uchun kitob.uz veb-sayti orqali turli xil qiziqarli kitob va audio kitoblarni o'qib xotirani yaxshilashingiz mumkin. Eng muhimi, o'rganayotgan materialga qiziqish uyg'oting. Hamisha yangi bilimlarni olish va ularni uzoq vaqt yodda saqlab qolish istagida bo'ling. Agar siz o'rganayotgan mashg'ulot mavzusiga qiziqmasangiz, unda yuqoridagi maslahatlarning hech biri sizga yordam bermaydi. Assalomu alaykum. Biz uchun qadrli hamda mehribon aziz o'quvchilar. Sizlar bilan ekran qarshida uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Aziz bolajonlar, o'ylaymanki, yozgi ta'tilingiz juda ham maroqli hamda mazmunli o'tgan. Aziz bolajonlar, sizlar bilan birgalikda texnologiya fanidan birinchi mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugungi mashg'ulotimiz texnologiyaning rivojlanishi. Aziz o'quvchilar, diqqatingizni ekranga qaratishingizni so'rayman. Ekranda siz uchun juda ham chiroyli hamda qiziqarli tasvirlar berib o'tilgan. Demak, qadimgi zamonlardanoq insonlar o'z hayoti va ish sharoitini o'zgartirish, takomillashtirish borasida ko'plab muntazam ravishda kashfiyotlar amalga oshirishga harakat qilishganlar. Toshlarga o'zlariga qulay bo'lgan holatga kelguncha ishlov berishgan hamda bu ishni muntazam ravishda takomillashtirib borganlar. Aziz o'quvchilar, vaqt o'tishi bilan insonlar temirni eritib, demak, ekranda ko'rib turibsizki, qadimgi insonlar olovda temirni eritishga harakat qilyaptilar. Demak, temirni eritib, ular turli xil omochlar, temir bolg'alar, ish qurollari yasay boshlashgan. Bu esa texnikaning rivojlanishiga turtki bo'lgan. Demak, ajdodlarimiz dastlab o'z mushaklari yordamida kuch ishlatib, buning evazida turli xil tegirmonlarni hosil qilishgan, ya'ni yasashgan. Ekranda ko'rib turgan tasvirlaringiz oddiy toshdan yasalgan tegirmonning birinchi ko'rinishi, ya'ni birinchi tegirmon. Pastda ko'rib turganingizdek, ayollar o'zlarining mushaklarida, ya'ni kuchiga tayangan holatda donli ekinliklarni yanchmoqdalar. Yillar o'tgan sayin insonlarning fikrlash doirasi ham kengayib bordi. Demak, tegirmonlarni mukammal darajada ishlab chiqarishga harakat qilishdi. Buning ustida ular bosh qotirishdi hamda yaxshi natijalarga erishishdi. Ya'ni uy hayvonlari yordamida tegirmonlarni ishlatadigan ko'rinishga keltirdi. Buni siz tasvirda ko'rib turibsiz. Tegirmonlarni birinchi uy hayvonlari, undan keyin shamol hamda suv yordamida harakatlantirishga erishdilar. Ekranda ko'rib turganingizdek, qadimgi o'tgan davrdagi birinchi shamol tegirmoni hamda hozirgi davrdagi shamol tegirmonlari tasvirlangan. Bugungi kunga kelib esa, texnika rivojlangan asrda esa ko'rib turganingizdek, zamonaviy tegirmonlar hosil bo'ldi. Demak, bu tegirmonlar juda ham katta bo'lib, bular elektr toki yordamida harakatlanadi. Bundan tashqari, tegirmonlardan tashqari qadimda insonlar kir yuvish mashinasini ham o'ylab topishgan ekan. Kir yuvish mashinasi, demak, 20-asrning boshlarida paydo bo'lgan bo'lib, ya'ni u maishiy texnika hisoblanib, birinchi kir yuvish mashinasi tasvirda ko'rib turganingizdek, yog'och vannalarga o'xshash holatda bo'lgan hamda buning ichiga kirlarni solib, qo'llari yordamida dastasini aylantirib kirlarni
tozalab yuvishgan ekan. Pastdagisi esa zamonaviy hozirgi davrning kir yuvish mashinasi. Demak, ekranga diqqat bilan qarashingizni so'rayman. Birinchi paydo bo'lgan, ya'ni birinchi insonlar tomonidan yasab o'tilgan kir yuvish mashinasi sekinlik bilan uning ustida ishlov olib borish natijasida bugungi mana bu oxirgi ko'rinishdagi kir yuvish mashinasini ko'rinishiga keldi. Demak, birinchi yog'ochdan boshlangan ekan, ko'rib turganingizdek oddiydan murakkabga qarab ketgan. Undan tashqari 21. asrga qadar tosh va g'ishtdan tayyorlangan pechkalar, keyinchalik esa ko'mir yoki o'tin qalanadigan quyma pechkalar paydo bo'la boshladi. Tasvirda ko'rib turganingizdek, birinchi pechkalarning ko'rinishi, keyinroq esa uning dizayni o'zgargan. Demak, ekranda siz pechkalarni ko'rib turibsiz. Qarang, pechkalarning ko'rinishi qanaqangi ekan. Birinchisi qadimda paydo bo'lgan pechkalar, undan keyingi pechka hozirgi davrimizda ishlatayotgan pechkaning demak turlarini ko'rib turibsiz. Maishiy texnik vositalardan radio. Radio deganda hammangiz ko'z oldingizga keltirdingizki, hozirgi mana bunaqangi kichkinagina radiolarni. Buni hozirgi kunda ayniqsa uyda buvijonlarimiz hamda bo'yjonlarimiz tinglashadi. Demak, radio 1895 yilda ixtiro qilindi. Undan keyin 20 asrning 20 yillariga kelib esa u ommaviy ravishda ishlab chiqarila boshlandi. Tasvirda ko'rib turganingizdek, birinchi tasvirimiz bu radioning birinchi ko'rinishi. Undan keyin takomillashtirilib, hozirgi kunda mana shu holatga kelgan. Demak, radiolarimiz ekranda ko'rib turganingizdan tashqari bundan ham chiroyli dizaynlarga ega, juda ham jozibador radiolarimiz ko'p. Kompyuter ixtirosi o'ylaymanki, hozirgi bolajonlarimiz kompyutersiz hayotlarini umuman tasavvur qilishlari juda ham qiyin, chunki kompyuterdan biz juda ham ko'p ma'lumotlarni olamiz, o'zimizga kerakli bo'lgan hamda ayniqsa o'quvchilar uchun qiziqarli o'yinlar tashkil etilgan. Mana shu kompyuterning ixtiro qilingan davri bilan hozir sizlar bilan birgalikda tanishib o'tamiz. Kompyuter, telefon va maxsus moslamalar yordamida internet tarmog'iga kirish orqali biz yangiliklarni olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Tasvirda ko'rib turibsizki, demak, bitta xonadonda ko'z oldingizga keltirsangiz, mana shu xonadonning bir tomonini oladigan kattalikda kompyuter, eng birinchi kompyuter ixtiro qilingan ekan. Buning haybatligini mana ko'rib turibsiz. Undan keyin esa insonlar o'zining tayyorlagan, ixtiro qilgan kompyuterlarni ixchamlashtirish, uning dizaynini chiroyli qilishda quyidagi ko'rinishda kompyuterlarni hosil qilishdi. Ekranda ko'rib turibsizki, 1974 yilda tayyorlangan kompyuter mana strelka bilan ko'rsatib o'tilgan hozirgi 2019-2020 yillardagi kompyuterning ko'rinishi. Biz bilamizki, demak, oldingi kompyuterlarimiz xuddi televizorga o'xshagan ko'rinishda bo'lgan hamda hozirgi kunga kelib esa juda ham ixcham hamda yengil, biz uchun qulay hamda juda ham chiroyli dizayn ko'rinishiga ega bo'lgan holatda olimlarimiz ixtironi ishlab chiqdilar. Aziz o'quvchilar, biz texnika davrida yashayapmiz. Mana shu texnika davrida yashayotgan vaqtimizda biz o'tirgan joyimizda, turgan joyimizda ko'rib turganingizdek, butun dunyodan ma'lumotlar olishimiz mumkin ekan. Hamda biz o'tirgan joyimizda o'zimizdagi ma'lumotlarni butun dunyoga
berishimiz hamda yoyishimiz mumkin ekan. Hamda olisda boshqa yurtlarda yashayotgan do'stlarimiz bilan onlayn ko'rinishda uchrashishimiz, suhbatlashishimiz ham mumkin ekan. Birinchi ixtiro qilingan telefon qanday ko'rinishda ekanligiga siz tasavvurga egamisiz? Agar tasavvurga ega bo'lmasangiz, hozir sizlar bilan birgalikda tasvirlar orqali tanishib chiqamiz. Aziz o'quvchilar, ekranda ko'rib turganingizdek, bu birinchi ixtiro qilingan telefon. Demak, telefon maxsus apparatdan, yog'och ichiga joylashtirilgan apparatdan iborat hamda ovozga qo'yilib, ya'ni og'iz oldiga olib kelib gapiriladigan hozirgi kundagi mikrofon vazifasini bajargan yog'och qismdan hamda quloqqa qo'yib eshitish maxsus qismlaridan iborat bo'lgan ekan. Keyingisi esa bundan birinchi ixtiro qilingan telefondan keyingi dizayndagi telefonni ko'rib turibsiz. Insonlar o'zining ixtiro qilgan mahsuloti ustida ishlar olib borilishi natijasida telefonlar quyidagi ko'rinishga keldi. Bu telefonlar esa mana ko'rib turganingizdek hozirgi davrda siz ishlatadigan telefonlarning ko'rinishi, ya'ni dizayn ko'rinishlarini ko'rib turibsiz. Demak, aziz o'quvchilar, sizlar bilan birgalikda bugun qadimdagi texnika davriga sayohat qildik. Mana shu sayohat qilish jarayonida sizlar bilan birgalikda maishiy texnikalarning qanday paydo bo'lganligi hamda ularning birinchi ko'rinishiga ko'z oldimizga keltirib o'tdik. Mana shu o'tilgan mavzu bo'yicha sizlarga yangi ma'lumot yetkaza olgan bo'lsak, biz bundan juda ham xursandmiz. Mana shu ma'lumotlarni siz qanchalik o'zlashtirganligingizni hozir sizlar bilan birgalikda sinab o'tamiz. Demak, buning uchun biz mustahkamlash ishlarini olib boramiz. Diqqat bilan tinglang hamda e'tibor qiling. Birinchi savol: tegirmonning qanday turlari bilan tanishdingiz? Biz sizlar bilan birgalikda tegirmonlar haqida suhbat olib bordik hamda tegirmonlarning birinchi ixtirosi, hozirgi kundagi ko'rinishlarini tasvir orqali ko'rib o'tdik. Sizlardan javob kutib qolaman. Demak, to'g'ri javob qo'l yordamida harakatlanadigan, ya'ni kuch yordamida harakatlanadigan tegirmonlarimiz ekan. Bu tegirmonlarimizga ko'rganingizdek tosh tegirmonlarini ko'rsatib o'tdik. Ikkinchisi, shamol va suv yordamida harakatlanadigan tegirmonlar. Shamol va suv yordamida harakatlanadigan tegirmonlarni ko'rdingizki, ular parraklar yordamida suvdan hamda shamoldan yordam olib harakatlanishar ekan. Keyingisi esa zamonaviy elektr toki yordamida harakatlanadigan tegirmonlar ekan. Keyingi savolimiz, ekranga diqqat bilan qarang. Demak, ekranda telefon, mobil turibdi. Savol: nima deb o'ylaysiz, ixtirochilar o'zlari ixtiro qilgan mahsulotlarni takomillashtirishda nimalarga e'tibor beradilar? Demak, o'ylaymiz hamda javob berishga harakat qilamiz. Javob: demak, to'g'ri javob berdingiz aziz o'quvchilar. Ixtirochilarimiz o'zi ixtiro qilayotgan mahsulotlarini birinchi o'rinda insonlar uchun talab bormi yo'qmi, mana shu narsaga e'tibor berishadi. Ya'ni bu bozor iqtisodiyoti deb ham yuritilishi mumkin. Insonlar uchun yangilik bo'lishiga harakat qilishadi. Hamda qulay bo'lishi, chiroyli va so'nggi dizaynda bo'lishiga e'tibor berishadilar. Keyingi savolimiz: ekrandagi tasvir qanday texnika vositasi hisoblanadi? Diqqat bilan e'tibor qarating. Demak, ekrandagi tasvir qanday texnika vositasi hisoblanadi? Sizni javobingizni kutib qolaman. Javob:
kompyuter. To'g'ri javob berdingiz, demak bu maishiy texnika vositasi hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, bugungi o'tiladigan mashg'ulotimiz mana shulardan iborat edi. Sizlarga bironta yangilik bergan bo'lsak, biz bundan juda ham xursandmiz. Ana endi uyga beriladigan mustaqil topshiriq bilan tanishing. Topshirig'imiz o'zingizga tanish maishiy texnika vositalari tarixiga oid qiziqarli ma'lumotlarni to'plang. Aziz o'quvchilar, siz xohlang televizorni tanlang, xohlang kompyuterni, xohlang telefon, xohlang qizlarimiz tikuv mashinasini tanlang. O'zingiz uchun qiziqarli ma'lumotlarni to'plang. Mana shu to'plagan ma'lumotlaringizni keyingi mashg'ulotlarda sizlardan kutib qolaman. Aziz o'quvchilar, shuning bilan mashg'ulotimiz o'z yakuniga yetdi. Keyingi mashg'ulotda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Xayr aziz o'quvchilar.